ma'lumki inson bu dunyoga o'zini ixtiyori bilan kelmaydi inson dunyoga kelishi ham o'zini ixtiyori bilan emas ketishi ham o'zini ixtiyori bilan emas bizni dunyoga keltirayotgan zot bizdan so'ramagan va dunyodan ketishimiz ham aynan xuddi shunaqa bo'ladi hech kim bizdan so'ramaydi biz bu narsani oldida ojizmiz insonda tabiiy bir savollar bo'ladiki bizni kim keltirdi bu dunyoga va biz nima uchun kelamiz bu dunyoga va bu hayot nimadan iborat va bu hayotdan keyin nima bo'ladi biz qayoqqa boramiz degan savollar tabiiy har bir insonda paydo bo'ladi ya'ni inson ba'zan oldiga orzu havaslar qo'yadi o'zi uchun hayoliy bir baxtlarni tasavvur qilib shunga butun umr shuni orqasidan quvadi buni qon hayollarini alloh taolo kuchga chiqaryapti ya'ni bu dunyo qon hayollarni ortidan quvadigan bir joy emas ekan bu hayot uni uchun berilmagan ekan balki vaqtinchalik bir imtihon ekan bu yerda alloh taolo bizni imtihon qilish uchun keltirdi har bir inson balog'at yoshiga yetishi bilan aqli raso bo'lishi bilan uni imtihoni boshlanadi bu go'yoki bir sekundamerni bosganga o'xshaydi va hisob orqadan sanashni boshlanadi ya'ni bir insonni hayoti yetmish yil bo'lsa yetmishdan orqaga qarab sanashni boshlaydi va qachonki mana shu sekundamer mukammal nol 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 bo'lganida inson oxirgi nafasini chiqaradi va uni imtihoni tugaydi go'yoki <laughs> qalb shishaga o'xshatishgan bo'lsa ulamolar mana shu shishani ikki tomonini tozalash kerak shunda haqiqat ko'rinadi bir tomonini artish bu e'tiqodni tozalash bo'ladi ikkinchi tomonini artish bu qalb kasalliklarini potlash bo'ladi shunda u oyna tiniq bo'ladi uni orqasidagi narsa ko'rinadi haqiqat bilan botil aks etadi insonni qalbi furqon paydo bo'ladi dunyo hayoti oxirat hayotini oldida dengizni oldidagi bir tomchiga o'xshaydi bir tomchi dengizni oldida qanchalik arzimas bo'lsa dunyo hayoti ham mana shunaqa arzimai ba'zi bakteriyalar borki sanoqli daqiqalar yashaydi mana shu daqiqani o'zida u o'sadi ulg'ayadi va ko'payadi ko'payib nasl qoldirishga ulguradi ya'ni aynan inson oltmish yil yetmish yilda qanday hayot kechiradigan bo'lsa mana shu bakteriyalar daqiqalarni ichida bir daqiqa ikki daqiqani ichida aynan shunaqa hayot yashaydi uni hayoti ham uni o'zi uchun uzun kechadi bizga qanday oltmish yil yetmish yillik umr qanday uzun kechsa ularga ham xuddi shunaqa lekin nisbatan qaraganda inson qaraydiki bir daqiqa yashab yo'q bo'lib ketdi buni hayoti nihoyatda qisqadydi bir lahzada paydo bo'ldiyu yo'q bo'ldi insonga nisbatan juda yam arzimas uni hayoti aynan mana shunaqa bizni hayotimiz ham oxirat hayotini oldida arzimas bo'lib qoladi oxirat hayotini oldida daqiqa ham bo'lmaydi bizni hayotimiz lahzalar bo'lib qoladi